Assalomu alaykum, Alternativ Tools obunachilari. Mana гайковерт larimiz yetib keldi. Eramax firmasiniki hamda Jehoniki. Обзор shu Jehodan boshlasak, 330 nyutonli ударный гайковерт imiz ikkita скорость da ishlaydi. Komplektida ikkita batareykasi bo'ladi hamda зарядчик i bo'ladi. Ixchamgina sumkachasi bo'ladi. Narxi 650 ming so'm. Eramax firmamizda 600 nyutonli гайковерт imiz 3 ta скорость da ishlaydi hamda batareykasini indikator ko'rsatib turiladi. Komplektida ikkita batareyka hamda bitta зарядчик i bo'ladi. Narxi 750 ming so'm. Eramax 1000 nyutonligimiz 1 million so'm. Eramax 1,5 mingligi 1 million 100 ming so'm. 3 ta скорость da ishlaydi bular ham. Mana гайковерт larimiz bilan tanishib chiqdinglar. Agar kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimizni post описание sida yozib qoldiramiz yoki Andijon shahar Trikotaj qurilish bozori, ikkinchi etaj, 225 do'kondan bemalol xarid qilaverasizlar. Bunday sifat va arzon narxlar faqat Alternativ Toolsda.